Aka, qalaysiz? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? 1 minutga vaqtingizni olaman. Uylanganmisiz, uylanmaganmisiz? Yo'q, hali uylanmagan. Agar dadangizga telefon qilib, "Dada, mani uylantiring" desangiz, 100 ming beraman. Qanaqa bo'lar aka? 900 yetadimi? 100 minglik bo'lasiz lekin. Qani? Let's go. Ko'raman. Yo'q, ishda bo'lsalar aka, mana. What? A few moments later. Allo, assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Dada, sizga bitta gap aytmoqchi edimda. Shu uylanmoqchiman, uylantirmaysizmi? Nima deysiz? Uylanmoqchiman deyman. Mayli, bo'pti. Jigar Abduchi, o'rtoqlar, videoga bitta layk bosib, bo'ydoq do'stlarga yuborib qo'yinglar. 100 ming o'qiladingiz, jigar. Namangandagi taksi okalarimizga prank qilamiz. Pulimiz yo'q edi, mana shu joyga olib borib qo'ya olasizmi deymiz. Agarda qanday deyishsa, zo'r sovg'amiz bor, videoni oxirigacha ko'ramiz. 10:50 uch telefon qilibdi. Assalomu alaykum, Biloli osh markaz, Zarken Moskva. Xo'p, rahmat, charchamang. O'sha telefon keldi. 70 106 15 17 telefon qilib olamiz. Yo'q desalar. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, taksi so'rovdi. Aka, pulim yo'q edi, Go'zalga tashlab qo'yaverasizmi? Go'zal, больница ga, Go'zalga. Pul yo'q edi lekin, aka. To'g'risi, aka, o'zi abamlar больница dedilar, aptekaga kirib hamma pulga dori oldim. Dorini tezroq olib berish kerak edi o'shanga. Bo'ldi, aka, Bilol osh markazining oldiga kelaverasiz, a? Xo'p, rahmat, aka. O'zi aka onaga desam bo'ldi, onaga bo'lsa muammosi yo'q, o'zi aka keladilar, kutib oladi, ketdim. O'zim o'chiraman, aka. Okaga respekt. Gap yo'q, aka. Aka, o'zi nimaga o'zim ketaman desam yo'q dedingiz, lekin onamni qo'shsam, "Ma, mayli, olib ketaman" dedingiz. Ha, endi ona uchun qanaqa aka? Bo'ldi, qolganini kadr davomida ko'rib borasizlar, ketdi. Okani qilgan ishlarini ko'rdinglar, bir og'iz tekinga olib keting desa yo'q demadilar. O'zi dvizr yeysizmi yoki lazer yeysizmi degani xijolat qildi. Hozir ikkitasini ham suzib oldilariga olib boramiz. So'y bering. Hozir bu okaga xalq baho beradi. Layk bo'lsa, lekin okomimiz oshga baho beradilar. Lazer yaxshimi, divizor yaxshi? Bo'ldi. Ushbu videoga bir donadan layk bosib, kommentariyada okani bitta duo qilib qo'yish esingizdan chiqmaysin. Ketdi. Xo'p, okomlar o'zi yeb ko'rdilar, просто dietada ekanlar, ko'p yeyolmadilar. Oka, ko'proq lazer yoqdim, divizor. Divizora zo'r ekan. Divizor zo'r. Ko'p joyda bilsangiz, haligi muzlagan go'shtda qiladi, и guruchni ham hidi keladi, bilasizmi? Deydi, o'shanaqa narsani bildingizmi? Yo'q, yaxshi ekan. Xudo xohlasa, qarang, aka, bitta ish qilamiz. Dietada ekansiz. Agar mana shu video 20 mingta layk yig'sa, siz bilan Toshkentga chayxona halvaga borib, диетичный ovqat yeb kelamiz. Ketdimi, aka? Okaga respekt vashi. Agar layk 20 ming bo'lsa, akani choyxona halvaga olib borib, mehmon qilib kelamiz Toshkentda. Albatta videoga layk bosish esingizdan chiqmasin. Videoni taksi okalarimizga jo'natib qo'ying, okomlarga respekt. Aka, shu tushsa kerak a menga? Kiyinadigan xonasi qayerda? Burchakda. Bo'ldi. Yangi bozordami? Yangi bozordami? Shimlar razmeri bormi? Qani, nima qilyapsan? Go'zal qizni bitta o'zi kofe ichib o'tirsa g'alati emasmi? O'tirsam maylimi? Mumkin emas. Nimaga mumkin emas? Ha, bitta o'zingiz o'tiribsiz-ku. Siz oldingizda o'tirgim kelyapti. Boshqa joyga o'tiring. Shantaj emasimisiz siz? Voy, Voy, bo'ldi, turaman. Bo'ldi, barqaror. Go'zal qizlar g'alati bo'lsa kerak, bitta o'zi. Bitta gap tushunasizmi? Boshqa joyga boring. Shu mana kasal pasal emasmisiz? Boring, boshqa joyga boring. Bitta gap tushunasizmi? Qanaqa shilqim odamsiz? Qachon man seni shilqimlik qildim? Gapiring. Я просто. Assalomu alaykum. Nima kerak sanga? Mashinangizni bolamni qoraytirib beray, iltimos. Kerak emas, mashinam sondan toza, ket. Opa, ukam mazasi yo'q edi, iltimos. Ket deyapman sanga, yalanga yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, men eritib qo'ydim-u. Alaykum assalom. Bolamni qoraytirib beray, ukam mazasi yo'q edi, iltimos. Mashina sandan toza-yu, uka. Senga qoraytirib beraman, uka, iltimos. Eshitolsam, men senga tozalayverar ekan. Yomon bechorani yo'qlaganlar sanlar, ha, o'zingga keling. Ko'payib ketgan bunaqa o'zi. Salla uyalmaysanlarmi? Shu govding bilan shu bolaga kuching yetdimi? Nima degani? Uyatmas. Nima aralashyapti? Yigitingmi sani bu? Uyalmaysanlarmi shu govding Yigitingmi bilan? sani? To'g'ri ukamsan bir joyga. Ana ertadan palov qoraytirsam bo'ladi. Bechorani yo'q qolib, va takoy, ha. Ey, biting qursin sallani. Bir minut to'xtang. Eksperiment o'tdi, kamera. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Sizga o'xshagan yaxshi insonlar ko'p. Shu просто man Opa, bilan ketaman. Такой.